Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana hozir do'konimizga yangi turdagi mana mototologimiz keldi. Zubur Gigantdan keldi. Mana ko'rishlaringiz mumkin 1105 motorli 20 ta ot kuchiga ega. Barta o'ydan keldi. Yangi skidka narxlarda, optim narxlarda beramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Hozir birma-bir narxlar bilan tanishtirib o'taman. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Motorlari mana 105 motor, 11.05 deyiladi. 185 kilo. Motor da holati 15 litrli bachoklari bor, radiatorli, antifrizga soviydi. Optim narxlarda xarid qilasizlar. Ko'rishlaringiz mumkin, mana remellari ham 3 qatorli, mahaviylari katta mahaviydan qo'yilgan. Mana barta o'ylik karobkada qo'yilgan. Mana dinamlarigacha bor, birinchi dinami, qo'shimcha dinamigacha bor, ikkitalik dinam. Akkumulyatorlari katta Damas akkumulyatorlaridan qo'yilgan, ko'rishlaringiz mumkin. Tayyor yog'lagacha qo'yib, zavod bo'lgan holatda qo'yilgan holati. Balonlari 612lik shiroki balondan qo'yilgan. Tegdi ramalarini ko'rishlaringiz mumkin. Ancha ham qalin ramalardan qo'yilgan. Karobka bartoy karobka mana ko'rishlaringiz mumkin. Frezalari ham o'sha katta frezadan 120lik silikon shu o'rtada reduktor yo'q holatda mana chekkadan reduktor kelyapti. Narigi tomon ham shunaqa chekka holatda aylantirib beradi. Rollar mana ko'rishlaringiz mumkin 360 gradusga aylanaveradi. Ruchkani bossalang bo'ldi. O'yinni bossalang o'ngga, chapni bossalang chapga burilaverasiz. Skorlari 1dan 6gacha bo'ladi. Panejnik va pavjnik skorlarigacha bor. Bu ruchnoyi yurib ketadigan holatda tortsalaring to'xtaydi. Mana bu skorlari o'zlariga ma'qulni nima qilib tezlikda yurib ketaverasizlar. Masli datchiklarigacha mana dinam datchiklarigacha bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Massa zazavleniya datchiklarigacha bor, kalitlari statorli. Ko'rishlaringiz mumkin. Ancha ham original holatda, yangi vipskasi. Hop, bu narxiga kelib o'tsak, 20 million 500 ming so'm. Bemalol kelmoqlaringizlar, kam bor kelishtirib beramiz. Komplekt jatkalarigacha bor, agar jatka kerak bo'lsa. Aslida buni komplektida frezasi bor, puligi bor, sizenasi bor. Jatkasini ham kelishtirib beramiz. Komplekt qilib olmoqchi bo'lganlarga, kartoshka ko'rayotganlargacha kelgan. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Ancha ham yangi holatda, yangi vipiska. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Marg'ilon shahri, kombinat bozorida joylashgan. Shu vodiy bo'ylab dostavkamiz tekin, kelishilgan holatda boshqa viloyatlarga ham chiqarib beraveramiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Komplekt zavodnoy nabor kuluchlarigacha beriladi. Komplekt holatda bo'ladi. Kuluchlari, zavodnoylari, prokletkalari va tikda yana zapchaslari qo'shib beriladi. Tayyor antifrezlargacha quyib qo'yilgan holatda mana hozir bemalol murojaat qilaverasizlar. Optim narxlarda xarid qilaverasizlar.